Assalomu alaykum, hurmatli mijozlarimiz. Mana bugunga shirindan shakar qizlarimizga maxsus заказной prinsessa modelini olib kelib qo'ydik, o'rtoqlar. Go'zalligini qaranglar. O'ta go'zal. Ta'riflashga so'z ojiz deydigan model keldi. Akalar, любой qizga tug'ilgan kunga, sovg'aga, boshqaga, любой narsaga ketadigan model. O'n qaranglar ranglarini. Eng asosiysi, akalar, haqiqiy qizlar bobligi mana. Savatchasi, sumkachasi, shildiroqlari mana. И боковой, bunaqa zarlari, orqa bagajnikida mana полный кожа dan ishlangan. Сиденья si ham, и mana сиденья lari, bayroqlari. Xullas, hamma yo'g'i o'ta chiroyli, akalar. Mana balonlari ham mana kichkina balondan emas, дополнительный si. Balonlari ham yaxshi balon o'zi, arzon balon emas. O'rtoqlar, kimga qiziq bo'lsa, mana shu rangidan bor, qizil rangidan bor. Любой vaqt "Uka, menga kerak" deb aloqaga chiqinglar, hal qilamiz xudo xohlasa. Manzil o'sha Andijon viloyati Baliqchi tumani. Kelaverasizlar, qachon bo'lsa xizmatdamiz, akalar. Nomerlarni yozib qo'yamiz, chiroyli qilib telefon qilaverasizlar xizmat bo'lsa. Undan tashqari yana mana kolyaskalarimiz, to'g'risi assorti tergan ulgurmayapmiz. Telefon qilsanglar, коробка da bor, hal qilamiz. Moshinalarimiz undan tashqari и skuterlar. Xullas, akalar, hammasi bor. Hal qilamiz, telefon qilaverasizlar, xizmatdamiz.